Yengil oyoq kiyim izlaganmidingiz? Aynan siz bobidan olib kelib qo'yganmiz Ecco brendidan. Bu brendni tanimagan insonni o'zi bo'lmasa kerak. Man bu подошва siga ham o'zim mazza qildim, rostini aytsam. Juda ham yengil ekan. Пена подошва li, zaxni, namni o'tkazmaydi. Mana bu choklarga e'tibor bering. Qanaqa mustahkam qilib tikilgan. Mana bu ustki qismi esa bu nabukdan ishlangan. Qarang, juda ham скромный. Bundan to'rt xil ranglardan olib kelib qo'yganmiz. Buni yana bitta фишка si bor. Mana bu pataki ортопедический patak hisoblanadi, ya'niki qancha kiysangiz ham oyog'ingiz shuncha maza qiladi. И keyin buni tagidan yana shunaqa, mana bunaqa material qilgan, ya'niki oyog'ingizni terlashini oldini olishi uchun. Bundan to'rt xil ranglarda olib kelib qo'yganmiz: qora, mana bunaqa jigar ranglisidan, темно синий va серый ranglardan. Har biri o'ziga xos va o'ziga mos qilib tayyorlangan. Размер lari 39 dan 44 gacha. Narxini bilishni xohlasangiz, plyus qoldiring.